Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunya Uyg'ur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kündəlik xəvərlər proqramımızga xoş gəldinglar. Mən Hidayət Musacan. Bugün 7-ci ayının 13-cü günü səyşənbə. Həmmənizə şu vaxtda xeyirlik bolsun. Əziz görünmənlər, tövəndə diqqətinizlər bugünkü xəvərlər proqramımızın təfsilatında bolsun. Vatan içi ve sırtıdaki bütün Şarkı Türkistanlıklarının xalqaradagi eng yüksek vekillik organi hesaplanğan Dunya Uyghur Qurultiyining bu yıl 11. ayının 13. günüdün 14. günügacha Çexiyaning poytaxti Pragda o'tkazish qaror qilingan 7. navbatlik Qurultiyi ve umumiy saylamining tayyorlik xizmatlari jiddiy davom qilmoqda. Dunya Uyghur Qurultiyi tarkibidagi har qaysi tashkilotlarning mas'ullari, jamoat arboblari va qurultayning xizmatchi xodimlari bo'lib 40 necha kishidan tarkib topgan 7. navbatlik Dunya Uyghur Qurultiyi tayyorlik komitetining raisi Parat Yo'ronqash apandimning bugun istansimizga bildirishicha 7. navbatlik qurultayga vakil saylash xizmatlari 8. ayning oxiriga qadar tamomlanib bo'ladi. Hozirdan e'tiboran har qaysi allarda maxsus 7. navbatlik Dunya Uyghur Qurultiyiga vakil saylash komitetlari qurilishga boshlandi. Qurultayga vakil bo'ladigan nomzodlarga qo'yiladigan shartlar haqida Dunya Uyghur Qurultiyi tarafidan bekitilgan prinsiplar va nomzodlik iltimosi jadvali oldimizdagi kunlarda tayyorlik komiteti vakillar komissionining mudiri Turg'unjon Alovdin apandim tarafidan har qaysi davlatlardagi tashkilotlarimizga yetkazib beriladi. Qurultayga vakil bo'lishni orzu qilgan qarindoshlarimiz o'zlari turishliq davlatlardagi Uyg'ur tashkilotlarga bevosita murojaat qilsa bo'ladi. Bugun 7. navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyi tayyorlik komiteti uqtirish e'lon qilib, har qaysi allardagi Uyg'ur tashkilotlarini 7. ayning 15 kunigacha vakil saylash komitetlari qurib chiqishni talab qildi. Dunya Uyg'ur Qurultiyi ijroiya komitetining qaroriga asosan 7. navbatlik Dunya Uyg'ur Qurultiyining rasmiy vakillarining umumiy soni taxminan 150 nafar atrofida bo'ladi va har qaysi tashkilotlarimizning ehtiyoji va talabiga qarab bu son yanada ko'paytiriladi. Vakillar Uyg'urlar yashayotgan tuvandagi 30 davlatdan saylab chiqiladi. Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Rossiya, Tojikiston, Turkmaniston, Pokiston, Afg'oniston, Hindiston, Kanada, Amerika, Avstraliya, Yangi Zelandiya, Yaponiya, Tayvan, Turkiya, Norvegiya, Shvetsiya, Finlandiya, Daniya, Belgiya, Fransiya, Angliya, Gollandiya, Avstriya, Irlandiya, Shvetsariya, Saudiya Arabiston, Bulgariya va Germaniya. Koronavirusi sababidan Chexiyadagi qurultayga bevosita qatnashish imkoniyati bo'lmagan davlatlardagi vakillar bir o'ringa to'planib, tor orqali yig'in va umumiy saylamga qatnashadi. Vakil saylamining odil va demokratik shaklda elib berilishiga kafolatlik qilinadi. Uyg'ur tashkilotlari bo'lmagan va Uyg'urlarning soni oz bo'lgan davlatlardagi vakillar 7. navbatlik qurultay tayyorlik komitetining o'rtaq qaroriga asosan turg'izib chiqiladi. Har bir davlatda saylab chiqiladigan vakillarning eng oz 3dan 1 qismi yoshlardan va xonim-qizlarimizdan tarkib tepishi shart. Har qaysi allardagi vakil saylamiga nazorat qilish divan hayatlari qurultay vakilligiga nomzod bo'g'uvchilarga qo'yiladigan shartlar haqida qurultay tarafidan tuzib chiqilgan moddalarga qattiq amal qilgan asosda vakil nomzodlarini tanlab chiqadi. 7. navbatli qurultayning rasmiy saylab chiqilgan vakillari millat vakili tusini olgan alayda salohiyatga ega bo'ladi va ular o'zlari turishliq davlatlarda Dunya Uyg'ur Qurultiyiga to'liq vakillik qilish salohiyatiga ega bo'ladi. Vakillarning alohidaliklariga qarab ular qurultay qarmog'idagi har qaysi xizmat komitetiga doimiy a'zolikka taqsim qilinadi. 7. navbatli qurultayda vakillarga maxsus alayda ishlangan vakillik kimligi taqib beriladi. Qurultay rahbarlari qurultay vakili ichidan saylab chiqiladi. O'zini men Sharq Turkistonlik deb bilgan, Dunya Uyg'ur Qurultiyini himoya qiladigan, qurultay vakilligiga nomzod bo'g'uvchilarga qo'yiladigan shartlar haqida qurultay tarafidan tuzib chiqilgan moddalarga uyg'un kelgan 18 yoshdan yuqori har qanday bir kishi 7. navbatli qurultayga vakil bo'lish salohiyatiga ega. Dunya Uyg'ur Qurultiyining tashabbusi va arzi bilan o'tgan yili qurilgan xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi o'zining tunji sudini bu yil 6 ayning 4 kunidan 7 kunigacha Londonda xalqaro qonuniy tartiblar bo'yicha 40 nafarga yaqin Sharq Turkistonlik va chet ellik guvohchining qatnashida yuqori saviyada muvaffaqiyatli o'tkazilgan. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining raisi Jeffrey Noyes apandi sudning yepilishida qilgan so'zida 2 navbatlik sudning bu yil 9 ayning 10 kunidan 13 kunigacha yana Londonda chaqiriladiganligini e'lon qilgan edi. Növbətdə Londonda çağırıladigan 2. növbətlik sotqa yangi dalil isbotlarni to'plash va yangi guvohchilarni qezib chiqish xizmatlari jiddiy davom qilmoqda.
Dünya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandi bu munosabat bilan 8 iyul kuni istansiyamiz orqali safarbarlik nutqi e'lon qilib, chet ellarda yashayotgan butun Sharqi Turkistonlik qarindoshlarimizni bu yil 9 oyning 10 kunidan 13 kunigacha, yana Londonda chaqiriladigan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining 2 qitimliq sotini mustabid Xitoy hokimiyatining xalqimizga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va boshqa jinoiy qilmishlari haqidagi dalil isbotlar bilan ta'minlashga va sotning muvaffaqiyatli o'tkazilishi uchun moddiy jihatdan yordam berishga chaqirgan edi. Her qaysi ellarda yashayotgan vatanparvar qarindoshlarimiz bu chaqiriqqa qizg'in ovoz qo'shib, Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining 2 qitimliq sotini dalil isbotlar bilan ta'minlash va sotga iqtisodiy jihatdan yordam berish kampaniyasiga aktivlik bilan ishtirok qilib kelmoqda. Dunya Uyghur Qurultiyi markaziy ishxonasining istansiyamizga bildirishcha Londonda o'tkazilgan tunji navbatlik sud har qaysi ellarda yashayotgan ko'plagan qarindoshlarimizga zo'r darajada ilhom va umid baxsh etgan bo'lib, hozirdan boshlab nurg'unlagan Sharqi Turkistonlik qarindoshlarimiz bas-basda Qurultiyiga murojaat qilib, o'zlarining bu yil 9 oyning 10 kuni chaqiriladigan 2 navbatlik sudda guvohlik berishni orzu qiladiganliklarini bildirishgan. Chet ellik kuzatuvchilarning qarashicha garchi Xitoy hokimiyati eg'izida Uyg'ur sotini e'tirof qilmaydiganligini ta'kidlab kelsa-mu, ammo Xitoy tarafining har kuni degudek bu vaqtda maxsus axborot e'lon qilish yig'inlari chaqirib, Uyg'ur sotida guvohlik bergan har bir shohidning bayonlariga bir-birlab javob berishga majbur qilishi, mohiyatda Xitoy tarafining sotda o'zining ayblanguvchilik salohiyatini qabul qilishi bo'lib hisoblanadi va Xitoyning Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga intayin jiddiy qarayotganligini va tunji sotning muvaffaqiyatli echilganligidan qattiq aloqasadorlikka tushganligini dalillab beradi. Dunya Uyghur Qurultiyi, Uyg'ur kishilik huquq qurilishi va Amerika Uyg'ur birlashmasining birlikda uyushtirishi bilan atdi. Ya'ni 14 iyul kuni mustabid Xitoy hokimiyatining Sharqi Turkistonda islom diniga qarshi yurgizayotgan qilmishlari va Uyg'urlarni majburiy dinsizlashtirish uchun yo'lga qo'yayotgan bostirish siyosatlari haqida maxsus guvohlik berish yig'ini chaqiriladi. Amerika Avam palata a'zolaridan Samuel Brumback, Jennifer Wexton, Michel McCool va Kengash palata a'zosi Marco Rubio qatorliq yuqori darajalik diplomat va siyosiy arboblarning ichilish nutqi bilan boshlanadigan va ommaga ochiq bo'lgan bu qitimqi guvohlik yig'inida Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa, Sharqi Turkiston ulamolar birligining raisi Atavullah Shahriyar, Dunya Uyg'ur Qurultiyi ijroiya komitetining raisi va Uyg'ur kishilik huquq qurilishining direktori Umar Qanat, Amerika Uyg'ur birlashmasi rahbarlik hay'atining a'zosi Alfidar Iltabir, mazkur tashkilotning a'zosi Qalbinur G'ani va Uyg'ur kishilik huquq qurilishining programma yetakchisi Peter Ervin qatorliqlar guvohlik beradi. Washington vaqti 13:45 o'tganda boshlanadigan va 1 soat davom qiladigan mazkur guvohlik yig'ini bu qitimqi yig'inni o'rinlashtirgan tashkilotlar tarafidan Facebook orqali naq maydondan bevosita tarqatiladi. Ürümçi qirg'inchiligining 12-yilliqi munosabati bilan Kanada Sharqi Turkiston birligi tarafidan 4-iyul yakshanba kuni Torontoda o'tkazilgan namoyishdan keyin Kanada Sharqi Turkiston jamiyati idora hay'atining a'zosi Bilal Malik apandi Torontodan poytaxt Ottawaga qarab piyoda yurish boshlagan edi. Jasur va pidokor o'g'lonimiz Bilal Malik apandimning bu piyoda yurishi bugun 10-kuniga qadam qo'ydi. Bilal Malik apandi 450 kilometrlik bu musofani 7-oyning 19-kuni tamomlab, poytaxt Ottawa'dagi bosh ministerlik binosining oldiga yetib berishni planlamoqda. 10 kundan buyon Bilal Malik apandi o'zining Bilal Uyg'ur Malik degan nom bilan ochgan Facebook sahifasi orqali har kuni safar ustidagi ta'sirlik va qiziqarli sarguzashtlari haqidagi videolik ko'rinishlarni udulliq tordoshlari bilan o'rtoqlashib keldi. Onun bu vaqtda tarqatgan ko'rinishlari chet ellarda yashayotgan qarindoshlarimizning intayin zo'r olqishiga erishdi. Har qaysi ellarda yashayotgan qarindoshlarimiz Bilal Malik apandimning bu xil fidokorligiga va jasoratiga opirin o'qish bilan birga, uning bu sharaflik va ahamiyatli safarining muvaffaqiyati uchun duo qilishdi. Bilal Malik apandi safar jarayonida kezib o'tgan shahar, yeza va qishloqlarda Uyg'urlarni va mustabid Xitoy hokimiyatining Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini yerlik xalqlarga anglatishni o'zining asosli vazifalarining biri qildi. Uyg'urlar yashayotgan rayonlardan o'tganda ba'zi Uyg'ur qarindoshlarimiz uni qizg'inlik bilan kutib olib hol so'radi. Ya'ni ba'zi Uyg'ur qarindoshlarimiz xeyli yiroq shaharlardan kelib, uning safariga qo'shilib bir mahal yurish qildi. Yurish boshlab bir qancha kun o'tmayli Bilal Malik apandimning putlari qopirib ishib ketgan bo'lsa-mu, ammo u 7-oyning 19-kuni poytaxt Ottawaga yetib berish planiga yetish uchun qattiq yomg'ir va shivirg'onlarga qaramasdan jasorat bilan safarni davomlashtirib kelmoqda. Kanada Sharqi Turkiston tashkilotining raisi To'yg'un Abduvali apandimning bildirishicha jasur va fidokor qarindishimiz Bilal Malik apandim bu qitimqi piyoda yurish jarayonida yo'l bo'ylaridagi shahar va yezilarning hukumatlarini ziyorat qilib, ularga Uyg'urlar masalasini anglatishga tirishadi.
Bu qitimqi yurishning asosliq maqsadi Kanada hukumatidan Xitoyning Sharqi Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan yerlik xalqlarga qarta rahimsizlarcha elib berayotgan irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun Xitoyga qarta yanada unumli cheklash va jazolash tadbirlarini yo'lga qo'yishni va 2022-yili Beijingda o'tkaziladigan irqiy qirg'inchilik olimpikini diplomatiya jihatdan boyqut qilishni talab qilishdan iborat bo'lib, Bilal Malik apandi Ottawaga yetib boradigan 5-oyning 19-kuni Kanada Sharqi Turkiston birligining o'rinlashtirishi bilan Ottawa'dagi bosh ministerlik binosining oldida keng ko'lamlik norozilik namoyishi o'tkazildi va yuqorqi talablar Kanada bosh ministri Justin Trudeau apandimga yetkazildi. Bilal Uyg'ur Malik degan nomda ichilgan Facebook sahifasini izlashni unutmang va jasur yigitimiz Bilal Malik apandimning bu vaqtda tarqatgan video filmlarini ham bahrilang va uningga madad bering. Bilal Malik apandi tunigun o'zining safariga Kanada Sharqi Turkiston birligining ba'zi a'zolarining hamroh bo'lganligidan xursand bo'lganligini ifoda qilib mundoq dedi. Assalomu alaykum qarindoshlar, yaxshimi? Mana bugun 7-oyning 12-kuni. Hozir soat 3 oldu. 3'ten keyin soat 3. Araliqdagi dam olish o'rnimda birinchi to'xtagan nuqtamda, ikkinchi to'xtam, birinchi to'xtagan nuqtam shu parlament a'zosining ishxonasi bo'lgan. Ikkinchi to'xtash nuqtamda bizning Torontodan ishga qarindishim ag'inam keldi. Bu yoq bo'lsa Vali Sharq Turkiston Kanada jamiyatining bu yoq bo'lsa Mehmetcan doktor Sharq Turkiston jamiyatining hay'at a'zosi. Üçümüz mangdoq araliqda yana 2-3 qarindishimiz kelgan. 5imiz tushlik tomoqni yeb. Hozir yana yo'limizni davom qildik. Cho'ng shaharimizni beklab qoldi, Bechiroqda. Mana shu yana bir sarasida domilishni chiqqan. Bu yerdan chiqib yana yo'limizni davom qilyapmiz. Bugun kelgan qarindoshlardan Alloh rozi bo'lsin. Amerika Tashqi ishlar ministrligi 13-iyul kuni o'zining 2021-yillik Ali Vesil irqiy qirg'inchilik va vahshiylikning oldini olish doklati e'lon qilib, Uyg'urlar uchrayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatga alohida o'rin bergan, shundaqli hukumatning bu masaladagi pozitsiyasini sharhlagan. Doklatda Tashqi ishlar ministri Blinken 2021-yili 1-oyda sharhlab o'tganidek, Xitoy Xalq Jumhuriyatining Xinjiangdagi asosliq musulmon xalq bo'lgan Uyg'urlarga va boshqa etnik va diniy asalliq millat a'zolariga qarata irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilayotganligi ta'kidlangan. Shu kuni doklad e'lon qilish munosabati bilan o'tkazilgan axborot yig'inida Tashqi ishlar ministri Blinken bu yilgi dokladning tunji qitim Burma, Efiopiya, Xitoy va Suriyani o'z ichiga olgan konkret davlatlardagi vahshiyliklar to'g'risida atrofli to'xtalganligini bildirib, bu davlatlar hukumatning xizmat planidagi eng keskin tashqi siyosat xirisiga vakillik qiladiganligini aytgan. Axborot yig'inida muvaqqat yordamchi Tashqi ishlar ministri Robert Fauci Xitoyning Uyg'ur elidagi Uyg'ur va boshqa etnik va diniy asalliq millatlarga qarata irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganligi va davomli sodir qilayotganligi. Amerikaning bu vahshiylikka xotima berish strategiyasining diplomatik strategiya bo'lib, Xitoyga qarata imkoniyat yor bergan barliq qurollarni ishlatib, besim qilishni davomlashtirganligini bildirgan. Angliyaning Express gazeti 10-iyul mutaxassislarning so'zini naql keltirib bergan bir xabarda Xitoy raisi Xi Jinpingning uzunga bormay og'dirilishi, Xitoy kompartiyasining yemirilishi mumkinligini ilgari surgan. Xabarda bayon qilishicha, Xitoyning iqtisodiy va harbiy kuchi kishilar o'ylagandan ko'p ojiz bo'lib, Xi Jinpingning armiyani tozalashi Xitoy kompartiyasiga aks ta'sir ko'rsatmoqda ishkan. Bu qarashni atoqli Xitoy masalalari analizchi Paul Monik Avstraliyaning Sky xabarlari kanalining ziyoratini qabul qilganda aytgan. Paul Monikning qarashicha, agar Xitoy armiyasi Tayvanni ishg'ol qilishga kirishsa, zo'r qiyinchiliklarga duch keladi ekan. Xi Jinping o'tgan hafta Xitoy kompartiyasining 100 yilligini tabriklaganda, agar chet el kuchlari Xitoyni bo'zaq qilishga yoki o'z ta'siriga elishga urinsa, ularning beshini ezib tashlaydiganligi haqida jar solgan. Lekin Paul Monikning bildirishicha, Xitoyning yaxshi o'ylashib qilmagan harakatlari uning yemirilishini keltirib chiqaradi ekan. U Xitoy kompartiyasining hukmronlik modelining oxirgi ishlatilish chekiga yetganligi. Agar Xitoy o'zini bexatar va qonunliq deb his qilsa, bu darajada favqulodda cheklash va bostirish ilib bormaydiganligi. Shon kompartiyaning qonuniy o'rniga qarata ufqda bir qonuniylik krizisi borligini bildirgan. Paul Monikning aytishicha, Xi Jinping yuqori darajalik harbiy amaldorlarini tozalagan bo'lib, Tayvanni ishg'ol qilish urinishidagi har qanday bir qiyinchilik uning hokimiyatini yemirish girdobiga ilib boradi ekan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunya Uyg'ur Qurultiyi televiziyesi kündəlik xəvərlər proqrammisida diqqətinizə sunduq. Keyin qaytamlıq proqramımız görüşəylik. Görüşkəcə aman boğaysılar. Xeyr xoş.